aka endi asosiy daromad shu hayvon issiqxona Hayvon, yo'nalishida. issiqxona. Daromad yaxshimi o'zi? Yo'q, Allohga shukr. Bundan keyingi ishlarchi, xudo xolasa aka. Bo'ladi endi, balki yana bitta issiqxona qilib olsak. Qo'shimcha issiqxona qilinadi. Qo'shimcha. Buyida endi nima qilamiz endi, qishda qilib olamiz. Daromad yaxshi. Yaxshi bo'ladi, Allohga shukr. Bu qo'ylarni ko'paytirib yoki yoniga bir boshqa hayvonlar qo'shamizmi, xudo xolasa? Qo'shamiz endi bahordan endi hammasi ko'payadi, keyin kelajakda mayqalarni ham qilamiz endi. Bo'ldi. Sizlarchi biror bir tashkilotlarda ishlash bo'ldimi aka? Tashkilot maktabda ishlaymiz, mavsumiy. Issiqxonada o't yoquvchi bo'lib ishlaymiz mavsumiy. O'zingizda birorta joyga ishlashga harakat qilinganmi aka? Men 42 da ishlaymiz mavsumiy. Mavsumiy ishchi bo'lib. O't yoquvchi. Akalar men ham o'sha mavsumiy ishlaymiz. Daromad yaxshi. 15-noyabrdan yaxshi.